Православные отмечают сегодня один из 12 Ada, xullas, man sizni sevgan qizim bilan tanishtirmoqchiman. Ha, yo'q, e. Faqat bitta но si bor, u детдом da katta bo'lgan. Voy, mayli, sanimasi shu bolam. Yaxshimi? Shu yerda u Dilorom. Bu Dilorom, bu adam bo'ladi. Qizim? Dilorom, mana nihoyat seni topdim, qizim. Necha yil oldin bozorda turib turdik. Lekin ketib qolding, qizim. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ada, shunda bu mani singlim bo'lib chiqyapti. E, qanaqa singling? Buni yo'qotib qo'ygandan keyin seni asrab olganmiz. Ada, masalan, shunaqa sog'inib ketdim. Xo'p, to'xtang, bo'lmasam rost degan ekanmiz, bo'lmasam men uylansam bo'lar ekanda. Nima deyapsan? E, sani bilaman-ku qanaqaligingni. Senga beradigan qizim yo'q. Voy, Dilorom nimadirdi? Adam nima desalar shu. Voy, 5 minut oldin ada yo'q edi-yu. Bang, bang. Это хук, выстрел из шести базук. Bang, bang. Это круг, вижу рядом.